Assalomu alaykum qadrli YouTube foydalanuvchilari, sizlar uchun Word dasturida Lotin tilida yaratilgan hujjatlarni avtomatik tarzda Krill tilida yaratilgan hujjatlarni avtomatik tarzda Lotin tiliga ko'chiradigan dasturni qanday o'rnatishni o'rgataman. Birinchi navbatda kompyuterga Telegram dasturini ochib olamiz va Telegramga kirib, qidiruv tizimiga Javlonbek Hasanov deb to'liq yozgan vaqtimizda aynan menga tegishli bo'lgan kanal chiqib keladi. Ushbu kanal orqali siz Lotin Krill dasturini kompyuteringiz xotirasiga yuklab olishingiz mumkin. Sichqoncha kursorining o'ng tugmasini bosib, shu yerda Открыть папку с файлом tugmasi bosiladi. Ana endi kompyuter xotirasiga o'rnatish uchun ushbu arxiv faylni рабочий stolga tashlab olasiz. Faylni рабочий stolga tashladim. Faylni arxiv holatidan papka holatiga o'tkazib olishimiz zarur. Sichqoncha kursorini o'ng tugmasini arxiv fayl ustiga bosaman. Shu yerda извлечь fayl tugmasini bosib, рабочий stolga ok tugmasini bosib, arxiv faylni papka holatiga o'tkazib olamiz. Endi papka holatida yaratilgan ushbu fayl dasturni Word dasturiga yuklab olishimiz zarur. Word dasturiga kiraman. Shu yerdan klaviaturada kombinatsiya Alt F11 tugmasini birgalikda bosaman. Ya'ni Alt F11 tugmasini birgalikda bosish orqali Microsoft Visual Basic tugmasini ochib olamiz. Bu yerda Microsoft Visual Basic ichiga ikkita faylimiz, ya'ni Lotin hamda Krill fayllarimizni dasturini yuklab olamiz. Fayl tugmasini bosaman. Shu yerdan Import fayl tugmasini bosib kiramiz. Endi рабочий stolda joylashgan Lotin Krill dasturi ustiga 2 marta sichqoncha kursorini bosib, aynan kerakli fayl Krill bas hamda Lotin bas fayllarini yuklab olamiz. Krill bas dasturini tanladim. Shu yerdan Открыть tugmasini bosaman. Endi yana fayl, yana import fayl, ikkinchi dastur Lotin bas. Biza birinchi Krillni oldik, keyin Lotinni olamiz va ok tugmasini bosaman. Endi hujjatdan shunchaki zakris qilib chiqaman. Aynan qayerda dasturni o'rnatdik va undan qanday foydalanamiz? Birinchi navbatda faylni bosasiz. Shu yerda parametr tugmasini bosaman. Endi parametrdan panel Bistro Dostup degan tugmani bosishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda Часто используем команды tugmasini tanlab Macros bo'limiga o'tamiz va biza yuklagan Lotin hamda Krill dasturlari ro'yxati ochildi. Lotin ro'yxatini tanlab Добавить tugmasini bossam, yangi oyna paydo bo'ladi. Krillni tanlab Добавить qilsam, yana yangi oyna paydo bo'ladi. Keling, ikkita dasturimizga yangi piktogrammalar joylashtiramiz. Tanladim Lotinni, Изменить tugmasini bosib, shu yerda agar hujjat Lotin tiliga o'tishini xohlasam, mana bu tugma, ya'ni chapga qaragan strelka, ok tugmasini bosaman. Krill tiliga o'tishini xohlasam, Изменить orqali o'ngga qaragan strelka ko'rinishini tanlab, ok tugmasini bosaman. Yana ok tugmasini bossam, bizda yangi ikkita piktogramma paydo bo'ldi. Chap tomonga va o'ng tomonga qaragan piktogrammalar. Keling, dasturga ma'lumot yozib ko'ramiz. Men Hasanov Javlonbek Umijon o'g'li nuqta, e'tibor qaratinglar, ana shu yozuvni o'zini Krill tiliga o'zgartirib ko'ramiz. O'ng tomonga qarasak Krillcha, e'tibor qaratinglar, o'g'li deganda biza bitta xatolikka yo'l qo'ydik. Siz bilan birgalikda ma'lumotda belbog'siz holatda deylik, mana bunaqa holatda yozishimiz kerak bo'ladi. O'g'li, e'tibor qaratinglar, o'g'li so'zini yozaman hamda mana shuni ham Krill tiliga ko'chirib o'tkazaman. Endi e'tibor qaratinglar, har bitta bizaga beriladigan znachoklar, ya'ni tutuq belgisi yoki vergul, nuqta o'z o'rnida foydalanmasa, Lotin Krill ma'lumotlarni o'zgartirmaydi. Hamda g yoki ch, x, yumshoq h, o harflarini to'g'ri foydalanish tartibi bilan ishlaydi. Endi chap tomonga qaragan piktogramma bizaga yana qaytadan o'zini Lotin tiliga o'zgartirib berdi. O'ng tomonga qaragan piktogramma rus tilida, Krill tilida, yana chap tomonga qaragan Lotin tilida ma'lumotlarni o'zgartirib berdi.
Foydali kontent bo'lgan bo'lsa, keyingi kontentlarimizda, videoroliklarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.